bunday masalalarga tibbiyot yo'nalishida o'qiydigan talabalar ko'p duch kelishadi keling biz ham o'lchov birliklarini almashtirish va ularga mohirona ta'sir o'tkazish haqida o'rganganlarimizni bugun amalda qo'llaymiz shifokor bemor uchun bir dorining ko'rsatmasini yozib beribdi bu degani u yerda bemor o'sha dorini qanday miqdorda va qay mahal qabul qilish kerakligi haqida ma'lumotlar yozilgan bo'ladi keling o'sha dorini dori x deb belgilab ketamiz shunda dori x uchun shifokor shifokor ko'rsatmasi nimalardan iborat ekan ko'rsatmasi ko'rsatmasi xo'sh bu yerda shifokor bemor o'zining har bir funt og'irligi uchun besh milligrammdan mana shu dori xni har o'n ikki soat qabul qilishini tayinlagan bu shifokorning ko'rsatmasi ya'ni bemorning bir mahallik me'yori yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak bir mahallik dozasi do'stlar bu yerda funtni mana bunday belgi orqali yozib ketganimga hech ham hayron bo'lmang bu funtning qisqartmasi funt og'irlik o'lchov birligi nima uchun funt aynan mana shunday harflar orqali belgilanadi degan savolga javob berish unchalik ham qiyin emas demak bu qisqartma lotin tilidagi libra so'zidan olingan libra esa tarozning toshlari degan ma'noni anglatadi eslasangiz avvallari odamlar tarozining bir pallasiga yukni tarozning boshqa pallasiga esa o'sha yukka teng bo'la oladigan og'irlikdagi toshlarni terib chiqishgan o'sha toshlar aynan libra o'lchov birligida o'lchangan yana men siz ma'lum bir yana boshqa qo'shimcha ma'lumotni ham bilishingizni xohlagan bo'lardim do'stlar yana bu yerda funt bilan funt sterlingni adashtirib o'tirmanga chunki funt bu og'irlikning o'lchov birligi funt sterling esa pul birligidir endi keling dori va bemorning og'irligiga tegishli bo'lgan ba'zi bir ma'lumotlarni yozib olamiz shunda dori x ning qadog'i haqida gaplashadigan bo'lsak qadog'i biz bilamiz har qanday dorini ham toza sof holda topib bo'lmaydi demak bizning masalamizda aynan dori x qattiq dori ya'ni tabletka ko'rinishida emas balki kukun ko'rinishida ma'lum bir suyuqlikning tarkibida tarkibida eritilib sotilar ekan demak o'shanda eritmaning bir millilitri uchun demak bir millilitr eritma eritma uchun nol butun o'ndan to'qqiz gramm mana shu dori x dan to'g'ri kelar ekan biz bu yerda bilmaymiz bu dori mana shu eritmada suv bilan aralashganmi balki u ma'lum bir kimyoviy suyuqlikning tarkibidadir lekin eng asosiysi bu eritmaning ichida mana shu dori x dan borligi endi bemorning og'irligini yozib oladigan bo'lsak bemor bemor yetmish ikki butun o'ndan yetti kilogramm vaznga egaligi ma'lum qarang do'stlar bu yerda kilogram yuqorida funt o'lchov birliklari Uh, umuman olganda mana shu masalani ishlash davomida de, biz aniq bir birlikdan boshqa birlikka o'tishni yaxshilab mashq qilib olamiz va bu yo'lda o'lchov birliklarining tahlilini ishlatamiz endi keling masalaning asosiy qismi savolga o'tadigan bo'lsak bu yerda bizdan nima so'ralyapti biz nimani topishimiz kerak biz bemor bir mahallik dozasi necha millilitr eritmaga tengligini topishimiz kerak bo'ladi demak keling savolimizni ham bu yerga yozib olamiz bir mahallik bir mahallik doza doza uchun eritma eritma miqdori miqdori millilitrlarda nimaga teng bo'ladi endi bu yerga e'tibor qiling do'stlar ishimizni nimadan boshlaymiz mana bu yerdagi ko'rsatmaga qaraylik bu miqdor bu og'irlik 5 mg. dori X ning 5 milligrammi bu bemorning 1 funt og'irligi uchun to'g'ri kelyapti lekin qarang bu yerda bemorning vazni kilogramlarda berilgan shuning uchun keling biz buni ham o'sha biz bilgan oddiygina kilogramga aylantirib qo'yamiz buning uchun biz 1 kg funtlarda nimaga teng bo'lishini 1 funt kilogramlarda nimaga teng bo'lishini yozib olishimiz kerak bo'ladi demak 1 kg taxminan funtlarda ikki butun o'ndan ikki funtga teng bo'ladi 1 funt esa 1 funt taxminan kilogramlarda birni ikki butun o'ndan ikkiga bo'lamiz nol butun yuzdan qirq besh kilogram hosil bo'ladi demak biz mana shu almashtirishlarni yaxshilab eslab qolishimiz kerak chunki biz bu yerda bir birlikdan boshqa birlikka o'tkazmoqchimiz mana bu yerdagi mahrajdagi o'lchov birlikni endi keling mana shu miqdorni pastda boshqatdan yozib olamiz demak besh milligram taqsim taqsim funt biz mana shu miqdorni milliграм taqsim kilogramga o'zgartirishimiz uchun mana bu yerda mahrajda funt turibdi de. demak biz suratida de funt mahrajida kilogram bo'lgan ifodaga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi demak suratida de funt mahrajida esa kilogram mana hozirgina yozib oldik bir kilogramm uchun necha funt ikki butun o'ndan ikki funt to'g'ri kelar ekan yozib olamiz bir kilogramm uchun ikki butun o'ndan ikki funt to'g'ri kelar ekan demak biz mana shunday ifodaga mana bu miqdorni ko'paytirib olyapmiz bu yerda eng asosiysi surat va mahrajlardagi bir xil ifodalar qisqarib ketishiga ishonch hosil qilish shundagina siz tanlagan ifoda ish beradi mana qarabsizki bu yerda libralar funtlar qisqarib ketadi shunda beshni ikki butun o'ndan ikkiga ko'paytirsak ni alohida 2 ga ko'paytiramiz 10, 5 ni yana nol butun o'ndan ikkiga ko'paytiramiz 1 hosil bo'ladi shunda 1 ni 10 ga qo'shamiz bu yerda 11 mg taqsim kilogram qoladi endi qarang do'stlar bu yerda dorining e, eritmadagi miqdori gramlarda berilgan shuning uchun keling mana bu yerdagi milligrammni gramlarga o'tkazib olamiz nima qilamiz shunda mana bu yerdagi milligrammning o'rnida gramm turishini istayapmiz demak mahrajida milligramm mahrajida milligramm suratida esa gramm bo'lgan ifodani tanlaymiz biz bilamiz gram gramm milligrammdan kattaroq va bir gramning ichida mingta milligram bor shunda mana bu yerdagi milligramlar qisqarib ketadi va biz istaganimizdek gram taqsim kilogram o'lchov birligi qoladi shunda suratda o'n bir mahrajda ming gramm taqsim kilogram qoldi bu yerda endi qarang do'stlar biz hozir ma'lum bir vaznga qancha gram dori x to'g'ri kelishini topdik lekin keling endi ma'lum bir vaznga necha millilitr eritma to'g'ri kelishini topamiz shunda biz ozgina pastroqqa tushamiz bizga joy kerak mana bu ifodani keling qayta yozib olamiz o'n bir taqsim ming gram gram taqsim kilogram biz buni ko'paytiramiz mana shu og'irlikka to'g'ri keladigan yani millilitr ya'ni biz bu yerda gramm taqsim kilogramm o'lchov birligi emas balki millilitr taqsim kilogram bo'lishini istayapmiz shunda biz mahrajida de gramm demak mahrajida de gramm mahrajida gramm suratida esa millilitr bo'lgan ifodani topishimiz kerak bo'ladi mana bu yerdagi ma'lumotga e'tibor qiling do'stlar bu yerda dori X ning qadog'i 1 millilitr eritma uchun nol butun dori to x to'g'ri kelishini aytyapti demak 1 millilitr uchun nol butun dori to x to'g'ri kelar ekan demak biz mana shunday ifodaga buni ko'paytirib olamiz shunda mana bu yerdagi gramlar o'chib ketadi va aynan bizga kerak bo'lgan millilitr taqsim kilogramm birligi qolyapti demak o'n bir taqsim mingni nol butun o'ndan to'qqizga ko'paytirib olish ish emas chunki nol butun o'ndan to'qqizni biz to'qqiz taqsim o'n deb tasavvur qiladigan bo'lsak o'n bilan ming o'nga qisqarib ketib bu yerda yuz bu yerda esa to'qqiz qoladi shunda to'qqizni yuzga ko'paytiramiz to'qqiz yuz hosil bo'ladi bu yerda shunda o'n bir taqsim to'qqiz yuz millilitr taqsim kilogram qolyapti mana endi biz ma'lum bir vazn uchun o'n bir millilitr o'n bir millilitr eritma to'g'ri kelishini aniqladik endi biz mana shuni bemorning og'irligiga vazniga to'g'ri keltirtirishimiz kerak qanday qilib keling mana shu ifodani yana qaytadan pastda yozib olamiz o'n bir taqsim to'qqiz yuz millilitr taqsim kilogramm shunda bu yerda bizga nima ma'lum bir bemor aynan masalamizda berilgan bemor albatta <laughs> bemor deb de yubormoqchi edim albatta hamma bemorning ham vazni mana shunday og'irlikka teng bo'lavermaydi lekin aynan bizning masalamizda keltirilgan bemorning og'irligi mana shunday kilogrammga teng demak biz bu ifodani ko'paytiramiz bir bemor uchun bir bemor keling buni boshqacha rangda yozamiz boshqacha rangda bir bemor uchun demak bu masalamizda bitta bemorning og'irligi bemor bemorning og'irligi yetmish ikki butun yetmish ikki butun o'ndan yetti kilogramga teng bo'lyapti shunda qarang bu yerda mo'jiza sodir bo'ldi kilogramlar qisqarib ketyapti va bizda bitta bemor uchun necha millilitr eritma to'g'ri kelishini topish imkoniyati paydo bo'lyapti demak bu yerda o'n birni ko'paytiramiz o'n bir ko'paytirilgan yetmish ikki butun o'ndan yetti bo'lingan to'qqiz yuz va bu yerda millilitr millilitr taqsim bemor bu yerda bemorni algebraik obyekt sifatida tasavvur qilish ozgina noodatiyroq lekin bu nisbat shunchaki bitta bemor uchun bitta bemor uchun necha millilitr o'sha eritmadan to'g'ri kelishini bizga aniqlab beryapti buni topish uchun biz kalkulyatorimizga yuzlanamiz uni yoqamiz va mana bu yerdagi ko'paytma va bo'linmalarni hisoblab qo'yamiz demak o'n birni ko'paytiryapmiz yetmish ikki butun o'ndan yettiga va buni bo'lamiz to'qqiz yuzga to'qqiz yuzga va tenglik belgisi bizda mana bunday natija hosil bo'ldi do'stlar bu yerdagi nuqta shunchaki sonning butun qismidan butun emas qismini ajratib turibdi va bu yerda nol yozilmagan ba'zi bir matematikaga oid bo'lgan ayniqsa o'zga yurtlarning adabiyotlarida sonning butun qismi nolga teng bo'lsa u shunchaki yozilmay qoldirilib ketaveradi demak bu yerda nol butun agarda bu uzun sonni uzun sonni yaxlitlab yuborsak nol butun mingdan sakkiz yuz sakson to'qqiz hosil bo'ladi albatta shifokor bunga shikoyat qilmasa bu hazil edi demak nol butun nol бутун, бу bizda taxminan nol butun Bu mingdan min sakkiz yuz sakson to'qqiz millilitrga teng bo'ldi millilitr bitta bemor uchun demak berilgan vazndagi bemor ichida ma'lum bir og'irlikda mavjud bo'lgan dori xsli eritmaning nol butun mingdan sakkiz yuz sakson to'qqiz bir mahal ichishi kerak ekan